Ya assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun kuniga payshanba 25 dekabr. Yangi partiyamiz, xudo xohlasa, mana yangi qo'zilarimizni bir e'lon qilib o'tamiz. Mana 7 oylik qo'zimiz, xudo xohlasa, bo'ylarini o'lchab ko'rsatib. Bo'ylari xudo xohlasa tikka to'g'ri ushlang. Tikka ushladingizmi? Hop. Bo'ylari xudo xohlasa 90. Tishlarini ko'rsatib. Mana ekan. Yana marjon. Qo'zi. Hop. Отрез lari mana. Ket tomonlari. Отрез lari kelgan chiroyli qilib. Quloqlari. Xudo xohlasa quloqlari ham o'lchab ko'rsatib. Quloqchalari mana. 19 plusda. Mana oldi tushlari. Bu kishimni yakka o'zlarini aka akalar xudo xohlasa $1000 deb aytdik. Kelishtirib beramiz. 12 viloyatga dostavkamiz bor, xudo xohlasa. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana Arashan qo'zimiz 5,5 oylik soliqcha. Bo'ylari xudo xohlasa 70 plus minus. Orqa отрез lari tikka dumba, xudo xohlasa raketa dumbalari ham xudo xohlasa. Akalar buni $650 deb aytdik. Barakasiga o'tib beramiz xudo xohlasa. Dostavkalarimiz bor 12 viloyatga. Hozir keyingi videomizda xudo xohlasa yana bitta qo'chqarimiz bor. Arashan. Ularni ham tanasi xudo xohlasa. Aziz obunachilar, mana ikkinchi xudo xohlasa ikkinchi qo'chqorchamiz, qo'zi qo'chqorchamiz 7 oylik bu ham. Hop. Dumbalari. Hop, tishlarini ko'rsatib, tishlarini. Hali. Aching, aching. Hali marjon. Xudo xohlasa, aching, ko'rinmaydi. Garbunoslari kelgan, shuni ham. O yaxshi mana ekan. Yuzlarini ko'rsatib garbunoslarni. Xudo xohlasa garbunoslari ham kelgan. Quloqlari tushunmikki. Hozir ushlab bering quloqlarini. Hop. Quloqlari mana ekan. Xudo xohlasa mana ekan. Kalsiosdan 19 20. 19 20. Xudo xohlasa. 7 oylik qo'zimiz. Oldi tushlarini ko'rsatib bering. Hop, mana oldi tushlari. Akalar, bunisini $900 deb aytdik. 12 viloyatga dostavkamiz bor. Agar jupini olamiz deyishsa, jupini 1600 ga xudo xohlasa dostavka qilib beramiz. $1600 ga dostavka qilib beramiz. 12 viloyatga. Hop, mana qo'zimizni bo'zlari xudo xohlasa bu kishimniki ham 90. Hozir. Ya, bunday shular. Gavdalarni o'zini tashlab yuboryapti. Bunda tiklang. Bu oldidan ko'tarib ushlang. Oldin tashlab yuboryapti. Shuni ham bo'ylari xudo xohlasa 90. 90 bemalol keladi.